Dostlar, mana Sardobani yangi domlari. Vapshe dahshat. Sardoba City mi bu endi? Ya yo'q, mana domlar. Vapshe zo'r suratlar. Gav yok lekin. Qishda 20 tep chiqdi lekin ha. Mana uslogiyalar. Detska plashatka hamma narsa bor. Şu Sardoba vapshe gap yok. Tak. 5 etajdan qurilgan mı bular? Detski plashatka 5 etajdan qurilgan ha bular. Ana podezlari. 4 ta xonadan biri tashida. Çok etkili mutlu koyuşken.